assalomu alaykum bugun sizlar bilan androidda viewbining haqida tanishamiz view bindning bizga nima uchun kerak viw binding bu bitta klass biz undan UI bilan bu yerdagi logikamiz ya'ni aktiviti qismimiz o'rtasida oson bog'liqlikni ta'minlash uchun ishlatishimiz mumkin uni kod bilan tushuntirsam to'g'riroq tushunasizlar endi oddiy holatda qaranglar biz aktivitini qo'ydik unga t message degan view qo'yganmiz unga tv message degan ID ni biriktirganmiz agar biz mana shu tek vimizni tekst degan xususiyatini o'zgartirmoqchi bo'lsak nima ish qilishimiz kerak bo'ladi albatta birinchi navbatda mana shu id orqali tek viimizni obyektini olib olishimiz kerak find view by id nima kerakligi Masalan, menga tex view kerak Demak, tek view va uni idisi resurs ichidan idilarn ichidan message messaeni olier va endi nima qilamiz uni tekstini o'zgartirish uchun biz xohlasak mana tekst teng misol uchun birorta messeg degan yozuv message yozuv demak message yozuvga tekstini tenglab qo'ydik hozir emulyator orqali ishga tushirib olamiz demak ishga tushdi mana yani, messee holatiga o'zgardi endi yana nima qilishimiz mumkin misol uchun mana shu messege bosilganda messege bosilganda shute bosilganda yana boshqa xabar chiqsin boshqa yozuv chiqsin nima qilamiz yana qaytadan tekst vie resurs ichida idlar ichida messege eganni top va uni set on click degan liste bor ana yani, shu listiniga yoz endi nima qilamiz yana buni olamiz shuni tekstini tekstini clicket degan yozuvga yazı o'zgartirib qo'y demak clicket hozir bu yerda men nima qildim qachonki mana on klick bo'lganda mana shu şey blokni ichi bajariladi demak blokni ichiga men tekstini clicket degan yozuvga yazı o'zgartiruvchi kodni yani yozdim endi qayta ishga tushiraman Message clicked messege clicke yani endi kodimizga e'tibor beramiz bu yerda noqulaylik bor nimaga juda judayam ko'p marta mana shu ishni takrorlayapmiz mana shu xuddi shu narsani juda yam ko'p takrorlayapmiz kamiga uzun yozuv yozishimizga to'g'ri kelyapti endi aynan mana shu muammolarga uchramasligimiz uchun bizga view binding yordam keladi view bindingni ulash uchun ilovamizga view bindingni ulash uchun biz build mana levelda build gredel kiramiz va bu yerga e'tibor beringlar mana boshidan ko'rsan mana androidni ichiga bitta konfiguratsiyani yozishimiz kerak nima yozamiz view binding deb enable, enableit enableit true holatda yozib gredelni qayta sinxronizatsiya qilsak ya'ni qayta ishga tushirishga o'xshagan narsa endi biz bemalol vie bindingdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi uning uchun mana bu yerda let int variable binding degan o'zgaruvchni e'lon qilamiz va bizga view binding har bir bitta xml mana layout faylim, faylimiz uchun vi baning klass yaratib qo'ygan ya. hozir ishlash davomida u har bitta biz layoutni yaratganimizda mana layoutlarni yaratganimizda o'zini e, klassini yaratib qo'ydi o'zini klassiga klassidan obyekt olib olishimiz kerak bo'ladi yani o'zini klassini tipini beramiz bandingga demak qaysi oynada turibmiz mayn aktivida turibmiz mayn aktivimiz qaysi layoutga bog'langan aktivti maynga bog'langan demak mana shuni nomini yozamiz bu yerdagi klassni nomiga Activity. Activity. mine deb turib oxiriga binding qo'ygan mana klass yaratilgan shuni qo'yamiz nima bo'ldi endi bu xuddiki laat faylni oli olgandek gap buni qo'ydik endi bundan oldin setonten oldin bindingga obyektni olamiz banding yana o'sha buni yozamiz demak activity min binding inflate mana inflet o'zi l inflator degan metodi bor aktivitida o'shani yozamiz va endi set content view vidagi mana ulvni o'rniga mana shu bindingdan kelayotgan rutti bi deb yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi endi nima bo'ldi biz shu holatda bindingdan foydalanish huquqimizga ega bo'ldik mana shu aktivitimizda bindingni obyektini olb oldik endi qaranglar bu yerda bu yerda shu obyektni olish uchun mana yuiydagi obyektga murojaat qilish uchun shuncha ish yozyaptidi endi biz binding bilan binding teng obyektni nomini yozamiz bo'ldi ish hal ya'ni obyektni idsini yozish orqali bemalol osongina topib olishimiz mumkin bo'ladi demak binding bu holatda ishlatib bemalol ishlatib ketsak bo'ladi binding yozamiz aynan mana shu obyektimizni mana shu aktivit ichidagi obyektlarni bu chiqarib beradi mana faqat boshqa obyektlar yo'q bu yerda boshqa oynalardagi mana keyin biz find viewni ishlatgan paytimizda yomon tarafi boshqa oynalardagi idlarni ham ko'rsatib beradi bu yerda mana ko'rsataman second aktiv yaratib qo'yganman bu yerga men b yana tekt view e'lon qilaman view tex vieontent va buni idsini Message bir deb nomlab qo'ydim Message bir deb nomlab qo'ydim endi e'tibor beramiz bu yerda xuddi o'sha ID ga murojaat qilib olishimiz mumkin bu narsa bo'lsa xatoga olib keladi chunki boshqa oynada bo'lgani uchun biz bu oynadan turib boshqa oynadagi uaylarga ta'sir qila olmaymiz bu hozir muammo olib keladi biz mana ishga tushiraman demak ishga tushirdim buni bosishim bilan mana xatolik yuzaga keldi xatolik randan ko'rishinglar mumkin mana xatolik buni referens nol deyapti ya'ni qatorini ko'rsatsak bu holatda mana referensi nol deati chunki boshqa oynada bo'lgani uchun biz uni inf qilmaganimiz uchun shu holatda xatolik chiqyapti endi biz agar bu yerda banningdan foydalangan bo'lganimizda banning faqat o'zi mana shu oynamizdagi mana shu layatimizdagi idlar ko'rsatib beradi obyektlar ko'rsatib beradi mana shu xatolikdan ham qutulamiz mana bu holatda bo'ldi bosamiz mana hammasi to'g'ri ishlayapti işte de işte de demak yana qaytarib o'taman leting bilan bitta baynding o'zgaruvchisini e'lon qilib olamiz uni klassi uni tipi desa ham bo'ladi tipi biz ishlatayotgan bi qaysi lao ishlatayotgan bo'lsak ana shu nomi activity main va oxirida binding yozuvi bilan bo'lishi kerak mana shu o'zi klass shunaqa holatdagi klassni yaratib oladi yaratib beradi bizga view binding mana ko'rsanglar bibindingyatib olgan undan keyin o'n kidan keyin super on kritdan keyin set content contentviedan oldin bandingda bitta obyekt topib olamiz bindingga ya'ni activity main binding inflet infletor holatida bu yerda ham faqatgina mana bu narsa o'zgaradi xolos boshqa oynalarda hozir ko'rsataman uni ham set content view deb turib bu yerda o'zi aslida biz id ni beradi endi biz bindingni yani rut degan holatda berb oyapmiz yani set content ham yani bitta ulaymiz mana send aktivityga ham yana bir marta ulaymiz demak nima qilyapmiz let in binding activity second binding tanlaymiz endi yani mana second binding degan yani binding yaratib olgan ya. agarda shu narsa ba'zida yaratilmay qoladi unda nima qilasizlar unda buni qo'yishdan oldin bitta ran ber o'zi yaratib beradi bitta ishga tushirib osanglar endi nima qilamiz bu yerga bunday olib tashlaylik binding teng activity second layout infletor bo'ladi va set content viega set content vie bindingni rutini berib qo'yamiz va endi biz bemalol binding o'sha bizi yuayimizdagi elementlardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi